Salom barchaga, meni kuzatuvchilarim. Mana yangi yilga ham oz bugungi mehmonim Bonu bo'ladilar. Assalomu alaykum Bonu, xush kelibsiz. Kirib kelayotgan yangi yillaringiz muborak bo'lsin. Sizga ham. Rahmat. Bonu, mana bu yil siz uchun qanday o'tdi? 2025-yil, 2026-yil rejalaringiz? 2025-yil yaxshi o'tdi. Yomon desam, ijoddan. yomon desam u to'g'ri kelmaydi, noto'g'ri bo'lib qoladi. Yaxshi, lekin 2026-yilda rejalarim juda ham ko'p. Juda ko'p. Maqsadlarim, orzularim juda ham ko'p. Qanaqadir kliplarmi yoki konsertlarmi? Xudo xohlasa ketma-ketlikda ko'proq muxlislar sizdan shuni kutishadi. Ketma-ketlikda 3 ta klipimiz bor. Orada ancha tanaffusda bo'ldingiz, ko'rinmay ketdingiz. Meni ham men oldin ko'p qo'shuvlaringizni eshitardim, keyin ancha yo'q bo'lib ketdingiz orada. Yillab yo'q bo'lib Ancha emas, 2 yil bor yo'q. 2 yil ham xuddi 10 yildek tuyulib ketdi-da. Sog'inib qolibsiz. Sog'inamiz. Endi qo'shuv zo'r bo'lgandan keyin, sizni muxlisingiz bo'lganingizdan keyin. Endi birinchi muhabbatim. Birinchi sevgim. Birinchi sevgim. Birinchi sevgimni o'sha qo'shig'ingizni hozir jonli eshitamiz endi. Muxlislar uchun, bizlarni kuzatuvchilar uchun marhamat. Birinchi sevgim ey, ay yurakda qolding ey, yurakda qolding ey, bir shirin dard bo'lib, yurakda qolding ey, birinchi sevgim ey, yurakda qolding ey, bir shirin dard bo'lib, yurakda qolding ey, yurakda qolding ey. Qoyil, zo'r chiqdi. Kuzatuvchilaringizga, muxlislaringizga bayram tilaklaringiz. Mana shu kirib kelayotgan yangi yil hammamizga omadli kelsin, baxt olib kelsin. Avvalambor sog'lik. Nima desam bo'ladi? Mana shu eski yilda ushalmay qolgan orzular Yangi yilda hammasi amalga oshsin, ilohim. Yurtimiz tinch bo'lsin, tani jonimiz sog' salomat bo'lsin. Chunki baribir sog'lik bo'lsa qolgan hamma narsani amalasi bo'ladi. Bo'laveradi keyin. Keyin ham bo'laveradi. Bonu, sizga katta rahmat. Siz ham o'sha o'ylagan niyatlaringizga, o'ylagan rejalaringizga hamisha ro'yobga chiqsin. Rahmat. Yana men undan keyingi yili voy shu qolib ketdi, ulgurolmay qoldim deb anaqa bo'lib qolmasin sizga. Ilohim. Chunki katta duosiz, juda ham katta duosiz. Eng birinchi o'rinda men sizga sog'lik, salomatlik tilayman. Ijodingizga hamisha omad tilayman. Muxlislarni baxtiga hamisha ijoddan charchamang. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Rahmat.